Assalomu alaykum, hurmatli va qadrli tomoshabinlar. Esikpol telekanalidagi Taxi Plus teleloyihasi yana efirda. Kamina esa ushbu loyihaning boshlovchisi Islom Bekturdiyev. Biz shahrimiz yo'lovchilarining, aynan Taxi Plus firmasi mijozlarining kayfiyatlarini ko'targan holda pul mukofoti bilan o'z manzillariga yetkazib qo'yish uchun yana yo'lga otlandik. Assalomu alaykum. Sizlarni tabriklayman, siz Esikpol telekanalidagi Taxi Plus teleloyihasining ishtirokchilariga aylandingiz. Sizni hozir Urganch shahridagi xohlagan manzilingizga bepul yetkazib qo'yamiz. Qayerga boramiz? Shu Olimpiya stadioniga. Yaxshi. Bilasizmi, sizni aytib o'tganimdek, bepul yetkazib qo'yamiz. Bundan tashqari pul yutib olish imkoniyatingiz ham bor bizning teleloyihamiz qoidasiga asosan, ya'ni bizda 8 ta savol, har bitta savolga beradigan to'g'ri javobingiz sizga 10 ming so'mdan pul mukofoti keltiradi. Final o'yin, ya'ni 9-chi savolga beradigan to'g'ri javobingiz bo'lsa, o'yin mobaynida jamg'argan pulingizni 2 barobarga oshiradi. O'yin mobaynida 2 ta imtiyozingiz, bir marta qo'ng'iroq qilib so'rash, bir marta variant so'rash imtiyozingiz bor. Variant so'raganingizda bor yo'q 2 ta A va B variantlar sizga taqdim qilinadi. Xo'sh, agarda noto'g'ri javob bersangiz savollarga, jamg'arib borayotgan pulingizdan aynan mana shu savol qiymatidagi pul, ya'ni 10 ming so'm yechib olinadi. Tushunarlimi? O'ylaymizmi? Tayyormizmi? Tanishib olaylik. Mening ismim Islom. Loyihaning boshlovchisi sizniki? Diyorbek. Diyorbek hamda Jamshid. Jamshidbek, siz san'at kollejida tahsil olasiz. Tushunarli. Xo'sh. Birinchi savolni eshiting. 16 raqami Rim raqamlari bilan qanday ifodalanadi? Bitta x, bitta v, bitta 1. Demak, sizning javobingiz, agarda lotin harflari bilan ifodalaydigan bo'lsak, x, v, i. Tushunarli. Javobingizni qabul qildim va sizni 1-10 ming so'm pul mukofoti bilan tabriklayman. Bu to'g'ri javob edi. Shu bilan birgalikda oson savol edi, to'g'rimi? Oson savolga berilgan to'g'ri javobingiz sizga 10 ming so'm pul mukofoti keltirdi. Ikkinchi savolni eshiting. O'zbek lotin alifbosidagi 8-chi harf qaysiligini ayting. I harfi. Qaysi harf? I. I harfi. Shu javobingizni qabul qilaymi? Tamam. Qabul qildim. Va Diyorbek berilgan 2-chi to'g'ri javob bilan ham sizlarni tabriklayman. Hisobingizda 20 ming so'm pul bor. Davom etamiz. Uchinchi savol. Agar 4 burchakli stolning bir burchagini kesib tashlasa, necha burchak qoladi? 4 burchak. 5 burchak qoladi. 5 burchak qoladi. Javobingizni qabul qilaman. Chunki bu ham to'g'ri javob. Albatta, 4 burchakli stolning bir burchagini kesib tashlasa, 5-chi burchak ham hosil bo'ladi. Siz 3-chi savolga ham to'g'ri javob berib, hisobingizga 30 ming so'm pulni joyladingiz. 4-chi savolga o'tamiz. Tayyormisiz? Tayyormiz. Avesto kitobi qaysi dinning muqaddas kitobi hisoblanadi? Buni juda yaxshi bilamiz. Zardushtiylik dinining muqaddas kitobi. Demak, sizning javobingiz Zardushtiylik dinining muqaddas kitobi. Bu javobingizni ham qabul qilaman, chunki 4-chi savolga ham siz to'g'ri javob berdingiz. Tabriklayman, hisobingizda 40 ming so'm pul bor. 5-chi savolga o'tamiz. Uchish qobiliyatiga ega bo'lgan yagona sut emizuvchi qaysiligini ayting. Agarda javob berishga qiynalsangiz, eslatib o'taman, sizda qo'ng'iroq qilib so'rash yoki bo'lmasa variant so'rash imtiyozlari bor. Variant so'raymiz. Ya'ni siz variant so'rash imtiyozidan foydalanmoqchisiz. Yaxshi. Variantlarni eshiting. A variant ko'rshapalak, B variant burgut. Ko'rshapalak javob. Sizning javobingiz ko'rshapalak. Demak, Diyorbek, variant so'ragan holda 5-chi savolga to'g'ri javob berdingiz. Tabriklayman. Sizni 50 ming so'm pul mukofoti bilan hozirda qutlamoqdaman. 6-chi savolga o'tishdan oldin.
Kayfiyatlar yaxshimi? Albatta. Demak, oradan 5 daqiqacha vaqt o'tgani yo'q, siz 50 ming so'm pul mukofotini qo'lga kiritdingiz. 6-chi savol. Qaysi qit'ada davlatlar va aholi mavjud emas? Antarktida qit'asi sovuq. Demak, 6-chi savolga, ya'ni qaysi qit'ada davlatlar va aholi mavjud emas savoliga siz Antarktida deya to'g'ri javob bermoqdasiz. Sizni 6-chi savolga bergan to'g'ri javobingiz bilan tabriklayman. 7-chi savol. 0.2 metr nechi santimetrga teng? Qara, 0.2 ni 10 ga ko'paytirsang, kelib chiqmaydimi? Javobingiz? 20 santimetr. 20 santimetr. Va bu javobni qabul qilamiz. 7-chi savolga ham siz to'g'ri javob berdingiz. Sizning hisobingizda 70 ming so'm pul bor. Oxirgi savol, ya'ni 8-chi savolni eshiting. Demak, siz oxirgi savolni murakkab bo'ladi deya taxmin qilmoqdasiz. Bilasizmi, bizning loyihamizdagi har bitta savol, har bir inson hayoti mobaynida qaysidir hayotining pallasida bir marotaba bo'lsa ham eshitgan va mana shu ma'lumotlarni qayerdandir olgan. Mana shundan kelib chiqib biz savol tayyorlaganmiz. Navbatdagi, ya'ni 8-chi savol ham o'ylaymanki, agarda biroz mulohaza qilsangiz, xotirangizni ishga solsangiz, siz uchun javob berishga qiyinchilik tug'dirmaydi. Tayyor bo'lsangiz, savolni o'qib eshittiraman. Eng katta piramida nomini ayting. Xeops. Xeops. 3-dan 3-dan oldi bor. Birisi eng kattasi. As Xeops degan ayol. Eng katta 33 metr. Bundaqadir. Qo'ng'iroq qilish imkoniyati bor edi. Sizda qo'ng'iroq qilib so'rash imtiyozi bor. Yo'q. Agarda siz 8-chi savolga to'g'ri javob bersangiz, o'yinimizning rekordini o'rnatasiz va 80 ming so'm pul bilan final o'yiniga ko'tarilishingiz mumkin bo'ladi. Bu savolni eshitganmiz, darsliklardan o'tganmiz, lekin sal yodimizdan ko'tarilgan taxmin qilamiz, Xeops piramidasi. Demak, sizning javobingiz Xeops piramidasi, ya'ni eng katta piramidaning nomi sizning nazaringizda Xeops. To'g'rimi? Ha. Javobingizni qabul qilaman. Va Diyorbek hamda Jamshidbek, sizni navbatdagi to'g'ri javob bilan va o'yinimizda o'rnatgan rekord pul yutug'ingiz bilan tabriklayman. Sizning hisobingizda 80 ming so'm pul bor. Siz barcha savollarga aniq va to'g'ri javob berdingiz. Xo'sh, ana endi o'yinimiz qoidasiga binoan sizga final o'yinni taklif qilishimiz kerak. Final o'yinda bir dona savol bor. Agarda final o'yinidagi mana shu yagona savolga to'g'ri javob bersangiz, jamg'argan 80 ming so'm pul yutug'ingiz 160 ming so'mga ko'tariladi. Agarda noto'g'ri javob bersangiz, teng yarmidan ajralasiz va sizning hisobingizda 40 ming so'm pul qoladi. Diyorbek, Jamshidbek, final savolini o'qib eshittiraman. Matematika fanidan qanday o'qigansiz? Siz final savolga javob berishda biroz matematik mulohaza qilishingiz kerak bo'ladi. Savolni eshiting. Bu 2 xonali son. Bu sonning teng yarmiga choragini qo'shsa 18 hosil bo'ladi. Savol. Bu qanday son? 2 xonali son. Bu sonning teng yarmiga choragini qo'shsa 18 hosil bo'ladi. Bu qanday son? 2 xonali son. Savol yana bir takrorlab beramiz. Bu 2 xonali son. Bu sonning teng yarmiga choragini qo'shsa 18 hosil bo'ladi. Savol. Bu qanday son?
qo'ng'iroq qilib so'rash imtiyozingiz bor, ammo o'ylaymanki, qo'ng'iroq qiladigan insoningiz ham siz kabi biroz o'ylanib qoladi. Javob berishingiz uchun sizga 1 daqiqa vaqt ajratilgan. 1 daqiqa vaqt ichida siz javobni aytishingiz kerak. Vaqtingiz o'z nihoyasiga yetdi, sizning javobingiz. Kallam ishlatadigan savol ekanda, lekin taxminiy javob beraman. Bu javob 12. 12 javobi. Bu 2 xonali son. 12 haqiqatdan ham 2 xonali son. Savolga diqqat qiling. Bu sonning teng yarmiga choragini qo'shsa 18 hosil bo'ladi. Siz 12 deya javob berdingiz. 12 javobingizni qabul qildim. Ana endi o'zgartira olmaysiz. Hisoblab ko'ring. 12 ning yarmi 6. Choragi esa 3. 6 ga 3 ni qo'shsangiz 9 hosil bo'ladi. To'g'ri javob esa 24 edi. 24 ning yarmi 12, choragi 6, 12 ga 6 ni qo'shsangiz 18 hosil bo'ladi. Diyorbek Jamshidbek, siz o'yinimizda barcha savollarga to'g'ri javob berdingiz, faqatgina final savoldan tashqari. Final savolga noto'g'ri javob berdingiz va jamg'argan 80 ming so'm pul yutug'ingizning teng yarmidan ajraldingiz. Ammo nima bo'lishidan qat'iy nazar, sizni o'yinimizning ishtirokchisiga aylanganingiz va 40 ming so'm pul mukofoti bilan tabriklayman. Taksi Plus teleloyihasi, Esik Pol telekanali sizni tabriklaydi va qo'lga kiritgan 40 ming so'm pul mukofotingizni sizga topshiraman. Ishtirokingiz uchun katta rahmat. Xayrlashishdan oldin o'yinimiz haqida fikrlaringizni bildirishingiz mumkin bo'ladi. Qolaversa yaqinlaringizga, agarda bizni tomosha qilishayotgan bo'lsa, salomlaringizni ham yo'llashingiz mumkin. Albatta, o'yin juda qiziqarli bo'lib o'tdi. Mana rekordni yangilayapmiz. Bundan juda xursandmiz. Taksi Plus'ni deyarli qoldirmay ko'rib boramiz. Esik Pol tele radio kompaniyasida albatta ishlaringizga omad. Rahmat. Va meni tanigan barchaga salom yo'llayman. Rekord natijada e'tirof etib o'tdik. Siz rekord natijani yuqorida aytib o'tganimdek, savollarga final o'yiniga yetib kelgunga qadar barcha savollarga to'g'ri javob bergan holda rekord natijani o'rnatdingiz. Afsuski, siz final o'yinidagi savolga noto'g'ri javob berganingiz uchun qo'lga kiritgan pul yutug'ingiz bu o'yinimizning rekord pul yutug'i emas edi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, sizni manzilingizga bepul yetkazib qo'ydik. Pul mukofoti bilan o'ylaymizki, yaxshi kayfiyatni ham qadaya eta oldik. Albatta. Ishtirokingiz uchun yana bir bor katta rahmat deymiz. Yaxshi kayfiyat sizni tark etmasin. Tanishganimdan xursandman. Salomat bo'ling, Diyorbek. Jamshidbek, ishlaringizga, o'qishlaringizga albatta omadlar tilab qolaman. Salomat bo'ling. Hurmatli tomoshabinlar, bizning yo'lovchilarimiz o'z manzillariga guvohi bo'lganingizdek, yaxshi kayfiyatda yetib kelishdi. Ular 8 ta savolga ham to'g'ri javob berishdi. Afsus, final o'yinidagi yagona savolga noto'g'ri javob berishganlari uchun biroz kayfiyatlar tushgan bo'lishi mumkin, ammo nima bo'lishidan qat'iy nazar, yaxshi taassurot qoldira oldik deb o'ylayman. Avvalo sizni tabriklayman. Siz Esik Pol telekanalidagi Taksi Plus serial loyihasining ishtirokchilariga aylandingiz. Tanishib olaylik. Mening ismim Islom, ushbu loyihaning boshlovchisiman. Ismingiz Jabbormangizmi? Jabbor hamda Umarbek. Umarbek. Yaxshi. Unda hozir o'yin qoidasini tushuntiraman. Tushunarlimi? Yaxshi. Unda Jabborbek hamda Umarbek, to'g'rimi? Aytgan manzilingizga qarab yo'lga chiqamiz. Bizning teleloyihani tomosha qilganmisiz? Yaxshi, unda bilasiz, savollarimiz juda ham oddiy. To'g'rimi? Televizorni tomosha qilayotgan paytingizda balki biroz oson tuyulgandir, ammo kamera qarshisida murakkablik tug'dirishi mumkin. Shu boisdan hozir o'zingizni kamera qarshisida sinab ko'rishingizga to'g'ri keladi. Birinchi savolga tayyorsiz, to'g'rimi? Birinchi savolni eshiting. Shifokorlar qanday qasamyod qabul qilishadi? Bilasiz, harbiy xizmatchilar harbiy guvohnomani olayotgan paytlarida harbiy qasamyod qabul qilishadi. Shifokorlarchi? Hippokrat.
Gippokrat Hasanbekovdan. Javobingizni qabul qilaman chunki bu to'g'ri javob. Tabriklayman. Siz birinchi 10,000 so'mni qo'lga kiritdingiz. Ikkinchi savolga o'tamiz. Amerika Qo'shma Shtatlarining 100 dollarlik pul kupyurasida kimning tasviri aks etgan? Benjamin Franklin. Benjamin Franklin. Siz ikkinchi savolga ham to'g'ri javob berdingiz. Tabriklayman. Hisobingizda 20,000 so'm pul bor. Uchinchi savolga o'tamiz. Kleopatra qadimgi qaysi davlatning malikasi? Misr davlatining. Tabriklayman, siz uchinchi savolga ham to'g'ri javob berdingiz. Hisobingizda 30,000 so'm pul bor. 4-chi savol. Shumbola asaridagi bosh qahramonning ismi kim edi? Qoravoy. Qoravoy. Siz 4-chi savolga ham to'g'ri javob berdingiz. Tabriklayman. 40,000 so'm pul bor hisobingizda. 5-chi savolga o'tamiz. O'zbekistonda maydoni jihatdan eng katta bo'lgan viloyat nomini ayting. Qora. Demak, O'zbekistondagi maydoni jihatdan eng katta bo'lgan viloyat bu sizning fikringizcha Buxoro viloyati. Mana shu javobni qabul qilaymi? Qabul qildim. Endi o'zgartira olmaysiz. Ammo bu noto'g'ri javob. Eng katta viloyat esa Navoiy viloyati edi. Xo'sh, eslatib o'tmoqchiman, agarda siz javob berishga ikkilansangiz, imtiyozlardan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Siz hozir 5-chi savolga noto'g'ri javob berdingiz va jamg'argan 40,000 so'm pul yutug'ingizdan 10,000 so'm ajratib qolindi hisobingizda. 30,000 so'm pul qoldi. 6-chi savolga o'tamiz. Dunyoning eng yirik badiiy muzeylaridan hisoblangan Luvr muzeyi qaysi shaharda joylashgan? Imtiyozdan foydalanasiz. Qo'ng'iroq qilish imtiyozidan. Siz qo'ng'iroq qilish imtiyozidan foydalanmoqchisiz. To'g'rimi? Yaxshi. Kimga qo'ng'iroq qilamiz? Sarvar ustozingizga. Qaysi fandan? Tarix. Yaxshi. Go'shakni ko'targanlardan so'ng 1 daqiqa vaqt sizga ajratiladi. Savolni takrorlayman. Luvr muzeyi qaysi shaharda joylashgan? Xo'sh, siz qo'ng'iroq qilish imtiyozidan foydalandingiz. Go'shakni ko'tarmagan bo'lsalarda siz qo'ng'iroq qilish imtiyozidan foydalangan hisoblanasiz. Afsus. O'zingiz taxmin qilib ko'rasizmi? Yoki variant so'rash imtiyozidan ham foydalanasizmi? Qaysi shahar? Sizda variant so'rash imtiyozi qoldi. Luvr muzeyi bu mashhur dunyoning eng yirik badiiy muzeylaridan biri hisoblanadi. Sizning javobingiz? Parij. Parij. Qabul qilaymiz shu javobni? Siz taxmin qildingiz, to'g'rimi? Taxmin qildingiz. Taxmin qilgan holda ham siz to'g'ri javob berdingiz. Bu Parij shahrida joylashgan muzey edi. Tabriklayman. Haqiqatdan ham bugun omadingiz chopmoqda desam o'ylaymanki xato bo'lmaydi. Ko'ramiz navbatdagi savollarga qanday javob berar ekansiz. 7-chi savol. Geografiya fanidan yaxshi o'qiganmisiz? Yaxshi. Hali qanday maktabda o'qiysizmi? Navbatdagi savol geografiya faniga oid. Belarusiya davlatini bilasiz? Savol quyidagicha. Belarusiya davlatining poytaxtini ayting. Sizda variant so'rash imkoniyati. Sizning qaroringiz. Variant. O holda variantlarni eshiting. A variant Kiyev, B variant Minsk. Kiyev.
Sizning javobingiz Kiyev shahri. Qabul qildim. Kiyev Ukraina davlatining poytaxti edi. Belarusiya davlatining poytaxti esa bu Minsk shahri. Siz bu savolga ham noto'g'ri javob berdingiz. Afsus. Xo'sh. 8-savol, ya'ni oxirgi savol. Sizda imtiyozlar qolmadi. 8-savol matematika faniga oid. Biroz mulohaza qilishingizga to'g'ri keladi. Savolni eshiting. Mahsulotning narxi 100 so'm. Uning narxi 50%ga qimmatladi. Oradan ko'p o'tmay 50%ga arzonladi. Mahsulotning narxi qancha? Sizning javobingiz 75 so'm. Javobingizni qabul qildim va bu Umurbek, sizning fikringiz? Qabul qilaymi? 75 javobini qabul qilaman. Chunki bu to'g'ri javob. Nimaga ikkilanyapsiz, Umurbek? Hisoblab ko'ring. 50 so'm qo'shamiz, 150 so'm bo'ladi. Buni ham 50% 75 so'm bo'ladi. Bu mutlaqo to'g'ri javob. Tabriklayman, siz 8-savolga to'g'ri javob berdingiz. Natijani e'lon qilaman. Berilgan 8 ta savoldan 6 tasiga to'g'ri javob berib 60 ming so'm jamg'ardingiz, 2 tasiga noto'g'ri javob berdingiz va 20 ming so'm yechib oldingiz, hisobingizda 40 ming so'm pul qoldi. Final o'yin taklif qilishim kerak. Final o'yinda ishtirok etishdan bosh tortishingiz ham mumkin. Final o'yindagi beriladigan yagona savolga agar to'g'ri javob bersangiz, sizning hisobingizdagi 40 ming so'm pul 80 ming so'mga aylanadi. Agar noto'g'ri javob bersangiz, 20 ming so'mga aylanadi. Sizning qaroringiz. Hali manzilingizga yetib kelganimizcha yo'q. Demak, final o'yinda ishtirok etasiz, to'g'rimi? Unda savolni eshiting. Quyosh tizimidagi eng katta sayyora nomini ayting. Imtiyozlaringiz qolmadi. Xo'sh. Yupiter. Yupiter javobini qabul qilaymi? Ishonchingiz komilmi? O'zgartirmaysizmi? Taxmin qildingizmi yoki qandaydir ma'lumotlarga asoslangan holda javob beryapsizmi? Ma'lumotlarga asoslangan holda. Javobingizni qabul qildim. Ana endi to'g'ri javobga o'taman. Quyosh tizimidagi eng katta sayyoraning nomi bu Yupiter sayyorasi. Siz to'g'ri javob berdingiz. Tabriklayman. Hisobingizga jamg'argan 40 ming so'm pulingiz 80 ming so'mga aylandi. Manzilingizga esa hali yetib kelganimiz yo'q. Yetib borgunimizga qadar siz salomlaringizni yaqinlaringizga yo'llashingiz bilan bir qatorda ko'rsatuvimiz haqida fikr, mulohazalaringizni ham bildirishingiz mumkin. Bizning doim hammaga biz salomlashib qolamiz. Maktabda o'qishgan o'qituvchilarga rahmat aytamiz katta. Ularning bergan bilimlari asosida 80 ming so'm pul mukofotiga ega bo'ldik demoqchisiz. Albatta. Hammamiz kattadan katta o'qituvchilarimiz. Final o'yindagi savolga bergan to'g'ri javobingiz bilan 80 ming so'm pul mukofotini qo'lga kiritdingiz. Tabriklayman va yutug'ingizni topshiraman. Esik Pol telekanali, Taxi Plus teleloyihasi sizni tabriklaydi. 80 ming so'm pul mukofoti sizga taqdim qilinadi. Ishtirokingiz uchun katta rahmat. Yaxshi kayfiyat sizni tark etmasin. Har doim omadli bo'lavering. Salomat bo'ling. Xayr. Tanishganimdan xursandman. Hurmatli tomoshabinlar, ko'rsatuvimizning bugungi soni ham o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.